Yaxshi mebel ekan. Faqat qimmat ekan de. Mayli, qimmat bo'lsa ham, ma. Og'ramiz. Juda ham qimmat ekan de, buncha pulga ola olmaymiz hozir. Yani, butun umr davomida bir marta o'zi olinadi menda. Qimmat bo'lsa ham, vaqt to'g'riylik. To'g'ri, faqat odamlar qiynalib qoladi-da. Azgina qarz bo'lsa-da bo'pti-da, nima qildi? Voy bu. Bu bo'lmadi. Nima bo'ldi? Nishon. Qo'yasiz. Qo'yasiz. Bu qadam. Balans. Chin kelinlik so'zingizmi?